O'zbekistonda yillar davomida yoshlar masalasiga katta e'tibor berilgan. Chunki rostdan ham yoshlar davlatda ko'p, xalqning yarmini tashkil etadi. Buni muhimligini bilsak ham, bar-bir amalda ko'p ish qilinmagan. Maktab, oliy ta'lim ish joylarida yoshlar uchun ish joyi muammoligicha hali hanuz qolib ketmoqda. Shuning uchun ko'p yoshlarimiz chet davlatlarga ishlashga va o'qishga chiqib ketishmoqda. Hozirda esa shuni aytib o'tish joizki, endi yoshlar masalasiga yondashuv keskin o'zgardi. Davlat o'zining yaxshi rivojlanishini yoshlarga bog'liqligini tushundi va shu bois yoshlarimizni himoya qilish, ularning jamiyat va davlat ishlarida ishtirok etishlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha o'ziga majburiyatlarni olmoqda. Men 30 aprelda bo'lib o'tadigan referendumga befarq emasman. Siz azizlarni ham befarq bo'lmaslikka chorlab qolaman.